Sport o'ynaysanmi? Hozir telefon qilsam uchib keladilar. Mani yigitim chaqirganida o'sha zahoti hech ham yetib kelmaydilar. Hozir telefon qilaman, keyin san bilan birga olib boradilar. Mazza qilib shopping qilamiz. Alo. Ey, yaxshimisan? Ke? O'zing tuzukmisan? O'rtoq yoningga iltimos bilan keluvdim. Ukam bitta qizni yaxshi ko'rib qolgan. Shu sen kech bo'lganda oyim o'sha qizniki sovchilikka olib borib kelgin deb qoldilar. Bilasan, mashinam Jiguli. Hozir odamlar tashqi ko'rinishingga qarab, kiyib yurgan kiyimingga qarab, minib yurgan mashinaga qarab muomala qilyapti. Xo'p, sen BYDni berib tur. Onam bilan sovchilikka olib borib kelay. Yo, mayli. Lekin u qiz ukangni rostdan yaxshi ko'rsa, minib yurgan mashinasiga qarab fikri o'zgarib qolmasa kerak. Qizg'anyapsanmi? A, nega qizg'anaman man, olib ketaver. Rahmat aziz kattakon. O'rniga Jigulini tashlab ketolman. Ishing bo'lsa bemalol qilib olarsan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bakda benzin bor. Bo'pti, mayli. Qizlar kutib qolmadinglarmi? Ha, ozgincha kutdik, lekin chirigan mashinada kelishingizni kutmagandik. Aziz aka, BYDda yurardingiz-u, nima Jigulida keldingiz? Tushunmadim. Nima yigiting bilan shu chirigan mashinada shahar aylanardinglar. Men bunaqa mashinaga chiqmayman. Yaxshisi Yandex chaqirganim yaxshi. Aziz aka, nima mashinangizni sotdingizmi? Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Hozircha endi shu Jigulida yurib turaman. Sizdan kutmagandim. Dugonamni oldida sharmanda qildingiz. Boring, ketavering. Biz Yandexda ketamiz. Lekin u qiz ukangni rostdan yaxshi ko'rsa, minib yurgan mashinasiga qarab fikri o'zgarib qolmasa kerak. Hozir odamlar tashqi ko'rinishingga qarab, kiyib yurgan kiyimingga qarab, minib yurgan mashinaga qarab muomala qilyapti.